Ushbu diskleymerni hech kim o'qimaydi, hatto tushunmaydi ham. Lekin biz talabga rioya qilgan holda, ushbu video faqat ko'ngilochar maqsadlarga mo'ljallanib, biron kimni xafa qilish maqsadimiz yo'q. Ushbu videodagi barcha voqealar o'ylab topilgan. Real voqealarga o'xshashlik tasodifiydir. Muallif tomonidan bildirilgan barcha fikrlar inson qadr-qimmatini kamsitishga qaratilmagan. Ha aytgancha, oilaviy ko'rish tavsiya etilmaydi. گوش بکن این سخن، گلروخ جانان من، نغز ببینم تو را ای ماهی تابان من. جان جهان بخشیدم، سروی خرامان من، دختر تاجی رانای خاندان من. یک نظر کردی و بردی دلی جان من. Ovozi! این سخن، گلرخ جانان من. Bugun radio zangari ekran ovozni olis manzillarga yetkazadi. Darvozani bekor qarzga qo'ydirdik-da, hamma tepasi keladi, ha? Jonga tegdimi, sekinroq. Mahalladan tikish mashinka beradi dedi. O'shami yo bu? Padar kalik bo'lib o'tiruvdik o'zi. Ha, yo'q. Bismillah. Uylar, uylar, uylar. Uylar, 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 uylar. Vay uylar. Vay. Yashang, yashang, gap yo'q. Yashang. Ay, uylar, uylar. Bo'l, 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 sen tur, tur, tur. Sizni sovuqqa o'ynatganni xudo ursin, aloy. Tushing, tushing, uyga kiring, tez mana uyga kirib o'ynasangiz, nima qilasiz bu yerga? Kim olib keldi sizni bu yerga? O'ldiraman. Yeru ko'kdan avval. Kelibsiz, kelibsiz, qani, marhamat, koshonamizga xush kelibsiz. Endi uyga nimaga taklif qildi deb xafa bo'lmaysiz. Bu hamsiyalarni nazari tuyani o'ldiradi. Siz tuya emas, ot kuchsiz, ot o'lmasin, tuya o'lsa o'ladi. Qani, keling, qani, ha, bir choy qo'yay, issiqqinaga. Nima qilasiz sovuqda bu yerda ko'chaga o'ynab? Mana tayyor uy. O'ynamaysizmi xohlagansiz, qani? Sharmandani ko'rish bepul. Kameraga olyapsanmi? Mana qara, to'ldiradi, sochib hammaga ko'z-ko'z qilyapti. Mikrofon menga beringda. Undan ko'ra mana jiyanini davolasa bo'ladi-ku, komandir tog'a. Nima ahvol bu? Reklamami bu? Yozyapman, yozyapman. Komandirjon, siz yozmang, men yozaman, siz qamatsangiz bo'ldi. Xo'p, sizlarga ikkita uchta savollarimiz bor. Bu voqeani o'zlari sodir qildingizmi yoki o'zi sodir bo'ldimi? Bizada shunaqa voqea sodir qilayotgan odamga o'xshatyapsizmi? Bizada bir kopeyka pulimiz yo'q unaqa arabcha qizlarni olib kelib kuniga o'ynatishga. Mana sossiq dollarlarni hamsoyalarga reklama qildirsa bo'ldi. Sizlarga qanaqadir tan jarohati yetkazdimi? Tan jarohat deysizmi? Mana go'dakkinani ahvolini qarang. Urib-urib, urib-urib, urib-urib shalqib qo'ydim buni. Ko'rib chiqamiz, ko'rib chiqamiz. Siz ichkaridagini ko'rib chiqing sharmandani. Marhamat, kiringizlar. Keyin. Marhamat. Добро пожаловать. Tuvar, buni kelishmovdik-ku. Menga qara, Sashka rol o'ynab bersang bo'ladi-ku. Mana og'zingdan so'laklar oqib ketsa. Shunaqa gazimizni bera, o'zing javob bersan, hamma narsa sen deb aytaman man. Men tog'angni sharmanda qilaman. Tushundingmi? Hay, ko'ramiz, hamma narsani men aytaman man. O'zizni uyingizda xuddi chimildiqda o'tirgan o'tiravering. Qani? O'ylarman, o'ylarman. Javoblar kuchli. Ha? Gap yo'q. Zo'r, odamlar xursand qilish yaxshi-da. Turmayotgan. Rahmat. Sog'lom ketgandirsiz. Kerak. Ay, o'ylay, kerak emas, ekan shu. Endi qishlog'imiz shunday. Qani, dasturxonga qarang. Iya, amma maskani yechib qo'ying singlim, karantin tugagan. Bizga kasal yo'q ekan. Qani, o'zim yechaman. Hurmatli yurtdoshlar, mana bugun mahallamizda huquqbuzarlik sodir etildi. Buni yoritish maqsadida Pirmatov Ergash tog'a xonadonlariga tashrif buyurdik. Ko'rib turibsizki, mahalla noziri, guvohlarimiz bor. Hozir shu haqda. Assalomu alaykum, avvalambor. Xush kelibsizlar. Sizlar yaqindan. Xush kelibsizlar. Ergash tog'a, bizning qishlog'imizda faqat tinchlik bo'lishi kerak. Tinchlik, rahmat komandir, tinchlik, hammasi zakonni. Mehmon kelgan, choy qo'yib o'tiribmiz gaplashib. Xush kelibsizlar. Pirmatov Ergash sizmi? Xuddi shunday. Mahallamizda zapal oyi bo'lmoqda. Nima oyi? Zapal oyi. Hop, bu yerda kim zapal qildi komandir? Qolganini mahkamada gaplashamiz. Mayli. Ergash, senga nima kerak shu mahallani obro'yini to'kish? Shunaqa ishlar yarashadi. Rais, oshqozoningiz bormi? Ovqat yegiz keladimi? Keling shuni mahalla gaplashaylik, mehmon oldida talashmaylik, keling. Qani, shu yerdan shunday qilib, obodastga qilib olib chiqaylik. Endi vazifamiz. Aniq bilib o'tiribman podstavaligini. Olma dedim men senga. Olma videoga deb aytaman hozir. Indiski shapaloqda yeysan, yaxshi bo'ladi. Odamlar, mana sharmandani videoga olinglar. Menga qarang, Ergash tog'a, shuncha yil biza qiynaldik. Biza azob uqubat chiqdi. Endi siz qiynalasiz. Oqtinga. Ey, to'xtanglar bir minut. Olma deyman, yalli. Ey, qo'ling, keting. Ajibki qiymati hech bir kafanlik bo'lmagan yerda kim o'zarga mol ustida rag'obat bor, hazorat yo'q. Ha, tamomiy ne'mati dunyo suzib yurgan bulut go'yo surati tezdir ichi bo'sh, shu surat bor kafolat yo'q. Ey hasrati bani odam, ko'zni och tez bu g'aflatdan, ibodatdan talab qilsanki lazzat bor, shafoat yo'q. Menga qara, Hakiko, tag'afurish, tez-tez kir, tog'ajoning ketdi, endi sening bilan xayrlashmay bo'pti demay. Конечно ketadi, qaytib kelmaydi. Sen pastava qilganing uchun, ha prank degding uchun, xalapushi qilib, oxirida kechiradi degding, syurpriz bo'ladi. Ikkala sotib yubording. Menga qara, Sayfijon, sen uchun prank bo'lishi mumkin, lekin hammasi realniy edi. Qo'limdan kelgancha ko'tlikdadi qildim. Rejissyor Gadayjon, assistent Sayfi Haram. Tuvar, sudda hamma narsani tochkama-tochka aytib beraman sen pastava qilganlaring. Menga qara, Sayfijon, sudda tilingdan niday bog' bir ikki og'iz dishni sulova chiqsa, tag'angdan pastdan seni ham qurtaman. Qara tag'ajoning qanaqa statela bilan ketadi. Uyda fohishaxona tashkil qilganlikda ayblanadi. Jiyanlarini jamoat joyida tan jarohat yetkazganlikda ayblanib, 3 yildan 5 yilgacha, yana ham bilmadim, 15 yil berish mumkin. Pox 15 yil bersa ham. Ey, Tuvar, tuhmat qilyapsan, bo'lmagan-ku narsalarni. Sen tashkil qiling-ku narsalarni. Kerak bo'lsa, bundan ham kattalarni tashkil qilaman. Yotib uxla, ertaga ehson yig'amiz, tushundingmi? Yo, banavrot, men bir o'chirib kelay. Bugun to'yib yig'laydigan kun, jigarimni o'yib yig'laydigan. Degan kun toshlarga bosh qo'yib yig'lay degan kun, toshlarga bosh qo'yib yig'lay degan kun, ko'zlar o't suyganimdan ayrildim, ko'zlar o't. Valentin. O'rningni. Menga qara, Sayfi, qishloqdagilar 10 gacha yotmaydi, g'aflat bosib. Tur, bir ikkita syomkalar bor. Qanaqa syomka? Yordam so'raymiz xalqdan. Tur o'rningdan tez-tez. Kimniki? Uni qara, nachinoshkalariga. Ey, o'l irg'achi. O, tag'ashunos Robert Lewandowski Fulkrug bashara. Mana bu yerda turib bunday qildi bitta do'stim. O, modelsan. Mana ertalabda qanaqa syomka, nimani yana boshlayapsan? Mana shu kayfiyatimni buzasan-da, yaxshi edi kayfiyatim. Mana unda kiyovda, mana unga o'tirib ber, shunday chiroyligini o'tirib ber. O'tir, kel. Sen jimgina o'tirasan, men so'ylayman, do'stim. O'tir. Bundan ko'ra yur tog'am, problemalarni reshat qilaylik. Ana shu problemani hal qilish uchun men butun vujudim bilan kuyib pishyapman. Sayfijon, tag'ajoningni chiqarish uchun hozir bitta video qilamiz. Qanaqa video, gaday? Hozir zamon rivojlangan. Video murojaat qilamiz. Sen manavidaygina qilib o'tirsang, men bulbulchaday chuku qilaman. Hammasi daskanalni yes bo'ladi. Ketsin. Давай tezroq ol. Problemalarni hal qilaylik. Sayfi, tayyor tur, kamera rek bosildi. Давай. Men biror nima gapiraymi hozir? Sen gadayladay jimgina o'tir, men o'zim bag'im cheki-cheki qilaman. Tak. Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin, fursat g'animatdir, shoh satrlar ila bezamoq onidir ehson daftarin. 10 ming so'm ham demaymiz. Ana borsin 7,5 ming ham demaymiz. 5 ming so'm ham demaymiz. 3 ming so'mdan toma kul bo'lur deganlaridek kartamizga ehson qilsangiz, biz mana bu qanaqa karta? Izdevotsa qilyapsan, ehson yig'yapsanmi odamlardan hozir? Menga qara, tag'angni qamoqdan olib chiqish uchun munoga pul kerak, tushundingmi? Sen tushunyapsanmi? Globalligini qamamoqchimisan, qamalmoqchimisan? Odamlardan hozir ehson so'rab qanaqa odam bo'lasan? Deb urib, hozir chalqitashsam bo'ladi, lekin unday qilmayman. O'tirda, tag'ajon kerakmi? Tag'ajoning yaxshi ko'rasanmi? Yaxshi ko'raman. Bo'lmasa yolg'ondan buni deb tur, men buyog'ini o'zim chokki bulbulchaday sayrab beraman. Tushundingmi? Faqat tag'a uchun qara. Hurmatli mehridaryo insonlar, bilaman sizni qalbingiz o'ta pok, menikiday g'irtginida emas do'stlar. Sen jim o'tir, deb tur, hech bo'lmasa. Ha, mehridaryo insonlar, qalbi pok insonlar, ha. Mana bu norasida go'dakkinamizni, ha, Indoneziyaga borib, davolatishimiz kerak. Prostata adenomalari shamollabdi do'stlar, ha. To'xta, stop kamera. Qanaqa prostata adenoma izdevotsa qilyapsanmi hozir? Qishloqda ustimdan hammasi kularkan. Qizni hech kim bermaydi-ku menga. Menga qara, o'zi soxta o'ynayapsan, qilib. Hozir yuragiga sim qo'yilyapti desam, hech kim ishonmaydi. Ha, do'stlarim. Ehsonni mukofoti, ehson. Ha, karta raqamlarini qoldiramiz. Ha, ehson qilib turlaring. Ha. Bahor ketsa ketsin, yoshlik ketmasin. Xazon o'lsa o'lsin, yigit o'lmasin. Tag'ajoning o'lsa o'lsin, Sayfi. Gadayjoning o'lmasin. Ya, to'xta, stop. O'zi oshiryapsan, gaday. Polni mashinalik qilyapsan, haydatib. Tog'amni qamatib yubording. O'zi senga o'xshagan shunaqa tvar isnod odamlar polni allayapti. Lekin haqiqatan ham pulga muhtoj odamlar qolib ketyapti. Gap yo'q, Bravo, gaplaringni qara, dadil. Odamlarni ishontirib bilaykansan sen ham. Lekin oxirida chichib yubording. Men nima qilyapman, sen nima deyapsan? O'tir managa. Tog'am uchunmi? Tog'ang uchun. Men o'zimga olmayman hech qanaqa pulni, Sayfijon. Ha, aziz do'stlar, mana siz mehri daryo insonlar tufayli mo'maygina daromad qilyapmiz. Sayfi, men senga aytgandim-ku, yotib pul topamiz deb. Nasib bo'lsa, bu pullarga Vyetnamgami, Tailandgami ikkovimiz aylanishga boramiz. Обязательно boramiz, gaday. Yo'q, Tez ikkovingga molxonaga chiq o'tirib, hozir bir joyga borib kelamiz. Gaday endi katta gazimizni beradi. Hech nima qilolmaydi. Sayfi qo'lidan hech nima kelmaydi. Xuddi shunaqa gazimizni beradi, gaday. Sayfi hech nima qilolmaydi. Menga umuman farqi yo'q. Tog'jon, o'zi sizni prosta bir xursand qilmoqchi edikgina, prank qilmoqchi edik. Tog'jon, Tog'jon, nima qilyapsiz? Tog'ajon, qilgan ko'tliklarimizga bu ham kam. Dakansa kayib qiling. Men baribir telpakda yuraman. Chapaqara! TV Fabrikadagi mehmonlar ketdi. O'lib ketganlar. Aktyorni qilmang. Aktyorni qilmang. Nima qilish kerak bularni? Kanallarga topshiraman salda. Tog'ajon, Qisayta. Qisayta. Basharangni buzaman, qisayta. Unchalik vahshiy odam bo'lmaydi endi. Sanlar qilgan ishingga vahshiylik ham hamma narsani. Bitta qisayta. Uylanaman endi. Hech kim qizni bermaydi-ku endi. Kalga. Soch esayotgan narsa. Kalkallangga o'g'ray, soch esayotgan narsa, uylanasan. Qisayta. Sayfi, aftingga qara, fantamasga o'xshab qolibsan. Ular senda bo'ldi-ku hammasi. Tog'ajon, siz ham soqolingizni paketga solib olib kelmabsiz-da, anorchani tagiga ko'maydik. Men seni anorchani tagiga ko'mam. Tushundingmi? Hozir men seni anorchani tagiga. Nima qilyapsiz? Qisayta. Qisayta. Tog'ajon, bu jazo kammi? Yo'q, nima qilmoqchi hozir? Tog'ajon, bizni tabaka emasku bular. Tabaka grill. Ye, tog'a bunisini oshiryapsiz lekin. Ye. Hop. Tog'ajon, gazga yoqing. Rahmat, qayda ola, katta qo'lingizga olaman gazni. Tog'ajon, iltimos unday qilmang, sizga prosta prank qiluvdik-ku. Tog'ajon, yoqsangiz yoqing, menga po'xoy. Yes. Mana prank, mana bunday bo'ladi prank. Butun dunyo ko'radi bizni prankni. Tog'ajon, ikkita begunoh go'dakkina yo'q yubormoqchimisiz? Alla begunoh bo'lsang, hozir alavam yonmaydi, hech nima yonmaydi. Ko'ramiz hozir begunohligini. Tog'ajon, iltimos kechaning hamma narsa aytganingizni qilamiz. Tog'ajon, iltimos. Meni ayol. Tog'ajon, yoqsangiz yoqing, menga po'xoy. Sayfijon, mana 2 oy o'tibdiki, hayot go'zal, yashamoq totli. Qanaqa go'zal sani deb yo'q yuboraydik-ku bizani. Sayfijon, zapomni, hech qachon yo'qolmaydi. Agar yoqqanda 4 ta statiya bo'yicha ketaydi, tamom. Lekin yo'q yuborganda ham ergak odam yo'qar nom chiqaydi. Aha, sendan o'zar podyobchik yo'q, bittasan, Sayfi. Zato podyobchik. Sanda g'nida emasman. Ha. Tog'ajon, qo'lingizga suv qo'yaymi? Tog'ajon. Yotabek. Sayfijon, borib yuvib ham qo'y. Sen o'layotgan payting ham подъёбка urib o'lasan. Зато подъёбщик man, nima deysan? San sag'irsan, tog'asani asrab olgan, nima deysan? Haqorat qilma, Sayfi, hozir borku. Bir uraman aytib qo'y, qon chiqasan. Nima ur? Ur qani? Ur, o'zingdan ketma, tushundingmi? Tvar! Agar yana bir marta meni haqorat qilsang, buni basharangda malla qilib qo'yaman, tushundingmi? Tvar basharangni tupuraydi, odamlar qarayapti-da. Katinang ham qarayotgan yo'q. Tushundingmi? Sulat, Men vongni barbaga borganman. Kerak desa, Voy mana buni. Sanlar o'zi gapga tushunmaykaningda gapga. Gapim gapga tushunmaykaningda sanlar. Yo, tog'ajon o'zi haqorat qildi-da, men urmoqchi emasdim. O'lay agar tog'ajon. Ey, tol ketmanni. Tog'ajon, siz bilasiz, men hech qachon hech kimga ana nima qilmayman. Andishan otini qo'rqoq qo'yma. Basharangni buzaman va ol ketmanni deyman men senga. Tez-tez bu. Obedgacha bo'lsin mana bu yer. Hamma jo'yalar tortilgan bo'lsin, tushundingmi? Tog'ajon, bodring ekaylikmi, pomadir ekaylikmi? Men o'zim aytaman senga nimadir ekish kerak bo'lsa. Tez-tez ishni qil. Innahi. So'tar. Aha. Ha, shestorchka. Tag'anga отчет beryapsan men haqimda. Voy, Radanga o'zim anchadan beri javob bergani yo'q. Radani qo'y. Tag'angni talqonni o'g'irlab chiqdim, bir-bir otamizmi? Dada, sen hayot umuman o'rgatmang-da. Ha, o'tgan safar tiling tortgan kim bo'ladi? Men bo'laman-ku. Butun qishloqqa pazor qiling, hammaga vaq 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 yarma qilding. Ha, butun qishloq bilan sen tiling tortish uchun qoshiq izladik-ku, lekin qoshiq qayerda? Tog'on mana bu yerda. Menga qara, sen bilan tag'ang butun dunyodan savut orasizlar odamni. Agar Tog'ajon, Nima aytsan, tushunmayman men sizlarni. U yoqqa o'tsa, digi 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 qilib urishasan. Bu yoqqa o'tsa, digi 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 qilib urishasan. Uyga o'tirib bo'lmaydi. Uyga o'tirib bir televizor ko'rib, bir gazeta o'qib bo'lmaydi sendan dastingni. Bu yoqqa o'tsa chig'illab yeysan bir-biringni, bu yoqqa o'tsa chig'illab yeysan bir-biringni. Hangomada biroz tog'ajon. Isham bo'lsin, hangoma ham bo'lsin. Chiq. Chiq. Tog'ajon, buni telefon. Isham bo'lsin, hangoma ham bo'lsin. Qurri. Mana nosni kutingga tiqaman men senga. Yana bir narsa Ey, sendan tovuq ham qo'rqadi. Aptingga qara. Nima qilyapsan? Tupoymisan? Tog'am ekdi, soch emas. Menga qara, Mixail Tvardovskiy. Hozir seni ham bitta urib ekib qo'yaman, bitta makka bo'lib chiqasan. Tushundingmi? Aralashma. Nidagon. Tog'am ekiladi, hammaga to'tilab tashlading-ku, to'ter. Ma, barchani ek kerak bo'lsa. اولین بار که اشتباه کردم که ترکم میکنی دلی من جا میذاری کردم خودی من گفته بودی دل من تنها میذاری. Sen ham tog'ang ham toza jonimga tegding. Uzr, Sayfijon, uzr. Nima uchun qochasan? Sen bo'ydan qaysi вид спорта bilan shug'ullanuvding? Вольный борьба. Вольный борьба bilanmi? Man греко-римский bilan shug'ullanganman. Bo'yna, nima uchun Barsachini quvding, a? Viska, Barsa, Viska, Kataloniya. Men o'lib qolsam ham hala Madrid deyman. Hala Madrid. Viska, Barsa, Viska, Kataloniya. Hala Madrid. Viska, Barsa, Viska, Kataloniya. Hala Madrid. Kamavinga bashara, men senga Barselona deb aytdim. Men o'lib qolsam ham Barselona demayman. Hala Madrid deb qilib ketaman, tushundingmi? عزیزم دوست دارم چرا نمیای ببینم یار شیرین سخنم یار شیرین سخنم همیشه پسند عزیزم دوست دارم چرا نمیای ببینم. Darvozani tagidan yo'qolma degandim man. Harakatdan ekan. Sayfullo devor tagiga yashinda öyle. Uyga kir, obedga uxla. O'rling qap-qora bo'ladi. Qadam qildi. Ey, menga qara, Sayfi, ish qilsang ham gapiradi, qilmasang ham gapiradi. Ketgandan keyin shunday bo'ladi-da, baqirma. Gavzi yomon bo'ladi. Ushlasa shunaqa gazimizni beradi. Hech nima qilolmaydi, hech nima qilolmaydi. Сразу sen aytaman. Короче, men мелочиться qilmayman. Shestorkamisan? Ha, shestorkaman. Shuncha tayoq yegandan ko'ra shestorka bo'lganim yaxshi edi. Beqil. Masalani nima ish qildi chiqarib Beqachi, beqachi. Chiq, hozir boshingni yoraman. Chiq. Tag'a otmang, otmang, chiqaman. Chiq, boshingni yoraman. Chiq. Chiq, chiq endi. Chiq. Endi. Endi chiq. Man qilganim yo'q, mana shu boshlar. Chiq mana bu yoqqa. Hozir kutoningni sug'urib olaman men seni. Chiq mana bu yoqqa. Tez tez. Tez tez chiq. Tez tez chiq. Tez tez. Dabba, dabba kuta. Bo'l, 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 bo'l. Bo'l, bo'l, bo'l. Bo'l. Mana, hop. Ishlama, ishlama. Qo'yib yuborma. Ishla, qo'yib yuborma. To'sh, to'sh. Qo'yib yuborma-da, qo'yib yuborma. Qo'yib yuborma. Qara, to'sh. Qo'yib yuborma. Qo'yib yuborma. To'sh pastga. To'sh Tushaman, tushaman, tushaman. Xo'ja o'zi hamma narsani boshlagan mana shu bo'ladi. Yaslon chiqib o'ling bari. Evet. Masalaga nima dedi? Ne qilgam yo'q-ku. Va alaykum salom. Qayerdan kelyapsizlar? Maktabdan. Mana bu atlasni kim kiygizdi sizlarga? Domillonga borib ayt, o'g'il bacha atlas kiymaydi. Bir kiygancha buni o'ziga ishton qilib kiysin. Tushundingmi? O'g'il bacha atlas kiymaydi. Karra surnaychilarga o'xshab qolgansan. Boshingga kalapsh kiy undan ko'ra. Hurra! Yaxshi o'qi. Hamma surnaychilar ushladimi? Biz sitora ushlaymiz-ku. Bir bizga qamadi yetishmayapti rozi. Yo deyman, 21-asr. Texnologiya rivojlangan paytda binoblokdanmi, gazoblokdanmi, metallokonstruksiyadanmi uy qursa o'ladimi? Loydan g'isht quydiryapti. Ayal muncha mollisan, agar makkani ekkan paytda chishmaganingda normal bo'ladi. Mana shu ishni qildirmasdi. Yo Sayfijon, mana loydan g'isht qo'yib nima kerak? Voy bespaniyatka. Bu loy g'isht qish payti uyni issiq saqlaydi, yoz payti yaxtak saqlaydi. Menga qara, aqlli. Bo'lmasa g'ishingni o'zing qo'y, tushundingmi? Qilmaysanmi? Qilmayman. Qilmaysan, ha? Men senga boshqacha tushuntiraymi? Gaday. Hozir men senga ko'rsataman. Tag'ajon buni qarang, gaday nima qilyapti? Shuni jonimga tegding sanlar. Dit kolonni berish kerakmi sanlarni? Qisolmayapsanmi? Shestorka, qarab tur. Hechmi? Kazyon. Kazyonmi? Assalomu. Qanday bo'lyapti? Tog'oyingiz telefon qilyaptilar, tog'oyingiz. Ha. Ikkita darmayetga g'isht qo'ydirib, sizga bir telefon qilay dedim-da. Bugun kechqurun bor ekanlar. Tog'oyingiz bor ekanlar. Nima? Sizni og'ayingiz yo'q edi, mehmonlar keladi deysiz. Tog'oyingizga mehmon keladimi, mezbon keladimi, farqi yo'q. Tag'ajon loydan bo'lsin. Hozir telefon qilaman o'zim. Darmayetcha keldi. Ha. Loy kerak tag'a. Kichik o'tirasan. Hamma narsani. Yo'q, loy bo'lmasa qanday g'ishtni ham? Tag'a o'zi aytdi-ku g'isht qo'ygizdim deb. Tez olib kel. Nimani yo'qda urishyapsan? Ha, o'zi qilmayman deyapti. Borib ay kutoningni sug'urib olaman hozir. Qo'y, mana buni joyiga qo'y, men loyni sololmayapman. Aptimga uchyapti loy. Yo, u tog'a o'zi nima kerak shu loyxanda? 21-asrda yashayapmiz. Ota buvang loydan uy qurgan. Ota buvang loydan uy qurgan, harom. Bittaga qisib loyni toshi. Menga aql ko'rsatma. Aql o'rgatma menga, tushundingmi? Ol loyni toshi. Borib ana dabbaga ham ayt. Qisib ko'tingni qistar, loyingni g'ishtni qo'y. Bugun kuni bilan 200 ta g'isht qo'ymasang, ko'toningni sug'uraman bala. Rongingni o'raysan. Maymun, otmasa libiditing chiqaraman, tushundingmi? Qisib loyni toshi. Qarab tur, men seni hali Abdubasharangni loyhanday qilaman. Men mayli, Abdubasharam mayli, lekin mana bu telpakni loy qilganing kechirolmayman, aytib qo'yay. Gaday aka. Ha, chiqindi qizi. U yerga maktab bola urush qilib yotibdi. Aynan, rahmat senga. Men kimdan alamni olishni bilmay o'tirdim. Men senga neylaga ko'rsataman lekin. Aylantirib sol, aylantirib. Yo'q, tag'a shu 22-asr nima kerak shu loyhanda? Harom. Ota buvang ana shuni loyhanda qilib Kremlni qurgan, tushundingmi? Kim menga aql chicharlik qilma. Tez samonni tashla loyga. Og'zingni yopishtirishga loy kerak. Yo'q, Kremlliklar qaydan loyhandan biladi? Bobong biladi, bobong. Kreml bilmaydi. Kreml hech balon bilmaydi. Esingizmi? Ana gadoy. Bilmasam yuribdi qayerga. Umuman buni to'q qilish kerak sonlar. Yashatasiz. Aytganini qilmaysanlar. Eshaklar. Tag'ajon yuvib qo'yaymi o'zim? Setir, erkakka o'xshab bir mehribonchalik ham jonga tegib ketdi. Erkak qiladi ishni. Sizga xizmat qilay dedim-da, tog'a. Xizmatni erta uylansangiz, qaynotangiz bilan qaynonangizga qilasiz. Kelinchi. Kelin boshingizga chiqib tushadi. Xizmat qilmasangiz. Bu aytgancha qachon uylantirasiz, tog'a? Qachongacha yuraveraman? Oldin yarachalaringiz ketsin. O'g'li endi yaqinga sunnat bo'lgan desangiz. Yarachalarni turaylik. Bir erkakka o'xshab sal bir ish toping deb. Bu oila degani shakola uylangandan shatar tug'dirib, to'rtta tug'dirib ish izlayapman deb yurish emas. Oilani boqish kerak. Erkak kishi oilaga qarash kerak. Ha, sen kimni ko'rsang mehribonchalik qilsa, bu turishga oila bo'ladi. Самостоятельно ish qilishni o'rgan. Tushundingmi? Самостоятельно bo'lmasang, erta xotining boshingga chiqib chichadi. Umrasan keyin. Yo, o'zingiz aytdingizki, yoshlikka odamlarga yaxshilik qil, yaxshilik qaytadi albatta. Harom. Yaxshilik qil deganman. Mehriboncha bo'l demaganman. Ko'ti ochiq bo'l demaganman. Og'zi ochiq bo'l demaganman. Sho'stirib berish kerak. Yaxshilik qildingmi? Ko'tingni qisib yur. Yaxshilikni hamma joyga aytavermas kerak. Cho'stirib deganman. Cho'stirib bo'lish kerak. Og'iz ochiq bo'lma. To'ragaday topke. Bilmasam, shu bachalar aytdi, qaysidir разбор ga ketdimi nima? Har qanday yurishim kerakmi постоянно man? Ketib, разбор ing chiqaraman man sani. Bor chaqir, tog'am chaqiryapti deb ayt. Jonimga tegding ammang. Ko'kingni kiyaman bacha, ey. Ko'kingni kiyaman bacha. Qatamiz moylarni bola. Ibi, rais ustiga tegib. Assalom rais buva, uzrdanglar. Bu kutanak jiyanlarga tosh otaman deb sizga tegdi, rais. Ergash, shu ishing yaxshimi? Mahallani obro'yini to'kib. O'tgan safar mirsabozlik bo'luvdi. Ha bu safar tosh otyapsan. Tinchlikmi? Uzr, rais buva, uzr. Sizga tosh otib xudodan topmasak bo'ladi. Mana bu inspektorlarni orqasidan chopib hamma joyga dushman bo'ldim men. Uyga kirdi o'zimsan qoningni ichaman. Rais, bu jiyanlarni uylantirishga rostladi, yana bir kredit chiqarasizda bizga. Sayfullo Sunnat TV kredit chiqaruvdik. Endi bir uylantirishga ham bitta kredit chiqarsak zo'r bo'lar, rais. Qo'llagan so'ra bilamiz. Ha, bilamiz sizni. Sog' bo'ling. Ruxsatmi? Ha, kel. Voy, kel. Ha. To'xta, ikkovingni. Nima ushmoqchi bo'lyapsan? Ну-ка, построились по ростам, давай, tez bo'l. Senlar ota-onangdan 5000 so'm, 5000 so'm olasanlar-da, xohlasang игротека ga, xohlasang kontrga, xohlasang PlayStationga. Nima senlar uchun qonun qoida yo'qmi, ha? Undan ko'ra uyga borib, choy-poyda ichib, bitta-bitta kitob o'qib, uxlab, ertalab yana maktabga borsang bo'lmaymi? Sizlardan ilmli, bilimli balla chiqish kerak. Ana shunday balla qaydan chiqdi desa, bizlar qishloqdan desa faxrlansa bo'lmaymi? Agar yana bir marta sen oldinga chiqdi. Sen boshlayapsan hamma narsani. Quzg'on bilet. Agar yana bir marta urushgan ko'rsam aytib qo'yay. Maktabingga borib sharmandangni tortaman. Tez qurib ber. Kulma bilet. Sumkangga, sen ham sumkangga. Aytib qo'yay. Agar yana bir marta urushsang, otangga boraman-da. Ko'chalang chiqartiraveraman uydan. Quruq bo'yiga. Sen nima qilyapsan bu yerda sarg'ayib? Kaç yo'l? Menga qara gaday, o'zi mana telpak tagi bo'm-bo'sh, miya yo'q. Qaydan keladi buncha gaplar? Menga qara, ustozni aytganini qilgan qilma. Tushundingmi? Qurib berma. Sarg'ayma o'l sariq pishak. دستی سفیدی چله دار همه صاحبی چله عاشقی زاد چله بر دستی سفیدی چله دار همه.